9-10 metrli uylarga mo'ljallangan komplektimiz. Xon taxtasini razmeri 640 ga 120. Hurmatli obunachilarimiz, bugun biz sizlarga Qashqadaryo viloyati G'uzor tumaniga tayyorlangan 24 kishilik stol stullarimizni qisqacha video обзор da tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalga obuna bo'lib, bitta layk bosib qo'yasizlar. Profilimizga tashrif buyuring. Profilimizda siz istagan turdagi barcha mebellarni video обзор bilan joylaganmiz. Bemalol zakaz qilib murojaat qilishinglar mumkin. Bu komplektimizga keladigan bo'lsak, 24 kishilik stol stullarimiz, xon taxtasini razmeri 640 ga 120, 4 ta oyog'i bor. Bunimizni xon taxta vazifasida ishlatsa ham bo'laveradigan komplektimiz. Stullari shampan цвет da, atirgul fasonda. Мочалка lari 9 santimetrli мочалка qo'yilgan. Сиденья lariga ham, спинка lariga ham har biriga gullari bir xilda keltirilgan komplektimiz. O'zbekistonning barcha viloyatlari, qo'shni Qirg'iziston Respublikasining O'sh, Qorasuv shaharlariga доставка xizmatlarimiz bor. Andijon shahriga доставка larimiz бесплатный, boshqa viloyatlarga kelishilgan holda chiqariladi. E'tiborlar uchun kattakon rahmat.